بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ümmetül Ahkam kitabından Kitabul Hac mavzuları devam etti. Bugünkü sene 19. yanvar 2019 yıl. Babu Duhuli Mekke. Mekke'ye kiriş hakkındaki bab. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye kayırdan kandı kirgenlikler hakkında. Ha, bunu okuyken ekemiz Allah alem. Bu hadisi okuduk. Bundan kiyingi hadis. Uşa babki tigişli gene. 218. hadis Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma'dan rivayet kılınadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye Kada deb nomlangan vodiydan, ya'ni tepalikdan kirganlar. Bu o'sha joyning nomi. Batho degan joydagi yuqori bir tepalik tomondan Rasul sallallohu alayhi vasallam Makka'ga kirganlarda pastki tepalik tomondan chiqqanlar, Makka'dan chiqishlarida. Ya'ni bu yerda hadisdan maqsad shunchaki Rasul sallallohu alayhi vasallamni Makka'ga kirgan va chiqqan joylarini belgilashlik, ya'ni. Bu hadisdagi bir olinadigan asosiy bir fiqhiy masala yo'q. Ya'ni Rasulullohning kirganlari va chiqqanlaridagi joyni o'zgartirganliklari bor xolos bu yerda. Ya'ni mana hayit namoziga borishda ham shu Rasul sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari. Bir yo'ldan borish va boshqa yo'ldan qaytish. Nega desa, o'sha yo'ldagi bütün jamoatlar, hamma narsa sizga guvohlik beradi qiyomatda. Shu yerda yurib borganligingizga va qaytganligingizga. Shuning uchun Rasul sallallohu alayhi vasallam Makka kirishda ham yuqori tepalikdan kirib, chiqishda esa pastki joydagi Makkani tagidagi tepalikdan chiqqanlar, ya'ni. Muhimi shu hozir bu yerda, shuning uchun buni tagidagi sharhlarda ham o'qib o'tirmaymiz, hojat yo'q. Xo'p, keyingi hadisga o'tamiz. Al hadisu tas'ashara ba'dal mi'atayn. 219-chi hadis. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu madan rivoyat qilinadi, u kishi aytdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkaga kirdilar. Ya'ni Ka'baning ichiga, Baytullohning ichiga kirdilar. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan Usama ibn Zayd ham kirdi va Bilol radhiyallohu an va Usmad ibn Talha. Mana bular kirdilar. Xo'p. Endi Usama bilan Bilol tushunarli. Bular Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldida xizmat qilib yuradigan sahobiylar bo'lgan. Bilol radhiyallohu an, Usama, Rasululloh nabiralardek bo'lgan, ya'ni. Xo'p, shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu ikki sahobani yetaklab Ka'baning ichiga kiryaptilar. Va yana Usmon ibn Talha kiryapti. Chunki o'sha jahiliyatda Ka'bani qo'riqchisi yoki Ka'bani o'sha kalitlarini mutavallisi o'sha odam bo'lgan. Usmon ibn Talha. Usmon ibn Talha. Shuning uchun uni ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari bilan olib kirganlar Ka'baga. Xo'p, keyinchalik ham o'shalarni o'zida qoldirganlar, Ka'baning kalitlarini, boshqani. Jahiliyatda ham o'shalarda bo'lgan, islomga kirilgandan keyin ham, Makkaning fathidan keyin ham o'shalarda hali hanuz o'shalarda, shularning zurriyotida davom etib kelyapti, ya'ni. Ka'baning kaliti, boshqasi o'shalarda turadi, ya'ni. Ular kirdilarda ustlariga eshikni berkitdilar. Ya'ni ichkaridan qulflab olganlar eshikni Ka'baning ichiga kirib. Nega? Chunki izdihom bo'lib odamlar eshikka tiqilib to'polonib ketmasligi uchunda, ya'ni. Berkitib olganlar eshikni. Mana bu narsa dalilki, boshliq odamlar, shunaqangi katta bir odamlar, ularda odamlarni ozori kelmasligi uchun ular o'zlarini shunaqangi bir xos holatda himoya qilishlari joizligiga dalil. Mana hozir Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ka'bani chekirib ustlaridan o'zlar berkitib olyaptilar, boshqalar kirmasin deb. Aslida bu egalik qilishga o'xshab qolishi mumkin-ku Ka'baga. Lekin shunday qilmasa bo'lmaydi-da. Ka'baning ichiga hamma yopirilib kirib, o'sha yerda endi to'polon izdihom bo'lib, odam bir odam ham o'tirgandek bo'lmaydigan bu holatga borib qolishligidan ko'ra iloji yo'q. Shuning uchun to'sganlar qolganlardi, ya'ni. Ular eshikni ochishgandan keyin, ya'ni Ka'baning ichidan Rasululloh namozni o'qiganlarda Ka'baning ichiga kirib, keyin tashqariga chiqqanlar. Eshikni ochishgandan keyin Abdulloh ibn Umar aytadilar, "Men birinchi bo'lib kirdim keyin" deydi. Ya'ni eshik ochilgandan keyin birinchi bo'lib men kirdim deyapti Abdulloh ibn Umar. Shunda Bilolga yo'liqdimda Biloldan so'radim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu yerda namoz o'qidilarmi dedim. Bilol ha dedi.
Demek Abdulloh ibn Umar radhiyallohu an Rasul sallam Ka'baning ichida nima qilyaptikanlar deb qiziqqanlar. Shuning uchun birinchi bo'lib o'sha yerga Rasululloh eshit ochganlardan kiryaptilarda Biloldan so'rayaptilar. Nima qildi Rasul sallam? Namoz o'qidimi bu yerda deb. Bilol aytdiki, "Ha" dedi. Xo'p, men undan so'radim dedi Abdulloh ibn Umar aytadi. Biloldan ya'ni. Hal sallafihi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qana'am. Baynal amudayni al-yamaniyayn. Ikkita Yaman tomondagi ustunni orasida namoz o'qidilar dedi Bilol radhiyallohu anhu. Ya'ni Ka'bani ichiga kirilganda Yaman tarafida Yaman tarafi degani agar Hajar al-Asvad turgan burchakda undan avvalgi burchagi tavof yo'nalishi bo'yicha kelganda Hajar al-Asvad turadi-da, undan avval yana bitta burchagi bor Ka'bani. Uni ham burchagini ochib qo'yadi. Burchagini ochib qo'yadi uni ham. O'shani Ruknul Yamoniy deyiladi. Ruknul Yamoniy degani Yaman tomoniga, Yaman davlati. O'sha yerga qaragan burchagi Ka'bani ya'ni. Qisqasi hozir Bilol aytayaptilarki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ana shu Yaman tomoniga qaragan Ka'bani burchagidagi yonidagi ikki ustunni orasida namoz o'qidilar, deyaptilar ya'ni. Bu muhim emas, qayerda namoz o'qishliklari. Nima bo'lganda ham Ka'bani ichida namoz o'qidilar. Mana undan dalil chiqadiki, Ka'bani ichida namoz o'qish joizligiga. Qayerga qarab namoz o'qiydi desa, to'rt tomoni qibla bo'ladi. Ka'bani ichida turgan odamni hamma yoqqa qibla uni. Xohlagan joyga qarab namoz o'qiydi ya'ni. Chunki u o'sha qiblani o'zi ichida turibdi. Xo'p. Al-ma'na al-ijmali. Ijmoli ma'no. Alloh taolo Makkani fath qilgach, baytini sanamlardan, timsollar va rasmlardan tozaladi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Ka'bay musharrafa ichiga kirdilar. O'zlar bilan ikki xizmatchilarni olib kirdilar. Ular kim dedik? Bilol va Usoma. Va baytni, ya'ni Ka'bani mutavallisi hojibi, hojib degani qo'riqchisi Usmon ibn Tolhani ham olib kirdilar. Ustlardan eshiklarni bekitdilar, eshikni. Toki odamlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kirganda izdihom bo'lib ketmasligi uchun Rasululloh nariga qanday ibodat qilar ekan deb tomosha qilaman deb izdihom bo'lib ketmasligi uchun. Natijada ular Rasulullohni maqsadlaridan mashg'ul qilishardi bu yerda hozir. Ya'ni hamma tomosha qilaman deb Rasulullohni o'sha xotirjam namoz o'qib olishliklaridan mashg'ul qilishardi. Va huwa munajatu robbihi, robbisiga munojat qilishdan, ne'matiga shukr qilishdan mashg'ul qilishardi. Endi bir muddat turishgandan keyin eshikni ochishdi. Qolganlar ham kirsin mayli deb, ya'ni Abdulloh ibn Umar Rasulullohning asarlaridan ergashib yurishga juda haris edi. Va Rasululloh borgan joylarga borib yurishga haris edi. Agarchi ibodat qilmagan bo'lsalar ham Abdulloh ibn Umar o'sha yerga borib ko'rib kelishga haris edi. Shuning uchun ham birinchi kirgan zahoti eshik ochilganda birinchi Abdulloh ibn Umar kirdida Biloldan so'radi. Rasululloh shu yerda namoz o'qidilarmi dedi. Bilol ha. Ikki ustunning orasida, Yaman tarafidagi ustunlar orasida namoz o'qidilar dedilar. Ka'bay musharrafa o'sha vaqtlarda 6 ta ustunning ustida turardi. Ya'ni 6 ta ustuni bor edi Ka'baning ichida. Rasululloh siz qanday namoz o'qiganlar hozir? 3 ustunni orqalarda qoldirganlarda, 2 ustunni o'ng tomonlarda qoldirganlarda va 1 ustunni chap tomonlarda qoldirib namoz o'qiganlar. Ya'ni qanday bo'lyapti? 6 ta ustun bo'lsa, 3 ustun orqalarida, 2 ta ustun o'ng tomonlarida va bitta ustungina chap tomonlarida. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ka'bani shu Yaman tarafiga qaragan eng oldiga o'tib, ikki ustunni o'ng tomon va bir ustunni chap tomonlariga qo'yib, demak, chap tomonga yaqinroq holda chap burchagiga, ya'ni namoz o'qiganlar. Va Rasululloh bilan devorni orasida 3 ziro masofa qolgandi o'shanda. Ya'ni Ka'bani devor orasida. Shunda Rasululloh 2 rakat namoz o'qiganlar va Ka'bani 4 burchagiga borib duo qilganlar. Har bir burchagiga borib o'sha yerda duo qilganlar, ya'ni. Endi shunga o'xshagan narsa bizda odamlarga kirib qolgan, men buni bir sunnatdan aslida bir asosini bilmayman. Ya'ni men yangi kelin olgan paytda uyda har burchagiga borib duo qilib chiq deydi ba'zilar. Ba'zi rivoyatlarda kelgan, ya'ni oyog'ini yuvda yangi kelinni. Shuni uyda burchaklariga sip chiq degan narsa. Uni ham qay darajada sahih nosahligini bilmayman, lekin shunaqa rivoyatlar bor. Xo'p, lekin endi bilmadim, duo uyda har bir burchakka bor duo qilib chiq degan narsa. Bu narsa bir bilishimcha kelmagan biror sahih rivoyatda.
bu aslida Rasululloh Ka'bani ichiga kirganda qilgan ishlari xolos. Ya'ni Ka'bani har bir burchagiga borib, o'sha yerda duo qilib chiqqanlar, ya'ni. Xo'p. Endi Ka'bani ichiga kirgan odam aynan Rasululloh namoz o'qigan joyda o'qish kerak degani emas. Bu aytayapti-ku mana, Abdulloh ibn Umarni o'zi shunaqangi xislati bor edi. Rasululloh qilgan ishni qilib yurardi, garchi u ibodat bo'lmasa ham. U shunaqa Abdulloh ibn Umar xislati edi bu. Xo'p, bugun kunda masalan Ka'bani ichida namoz o'qimoqchi bo'lgan odam ruxsat yo'q Ka'baga kirishligiga. Hijrni ichida o'qiganda Ka'bani ichida o'qigan hisobiga o'tadi. Hijr nima? Ka'bani oldida qarsak haligi o'rab qo'ygan devorcha bor-u. Hajar al-Aswadning orqa tomonida. Unda devorcha qilib o'rab qo'yilgan joy. Ana shu joy aslida Ka'bani poydevori. Ibrohim alayhissalom zamonida shunaqa bo'lgan, Ka'ba o'sha yerdan bo'lgan. Hop, endi Hajjoj zamonida yoki o'sha mushuklar birinchi uni qurgan paytda nafaqalari yetmasdan uni qisqa qilib, kichiroq qilib qurishgan. Keyinchalik Abdulloh Zubayr uni Rasululloh istagandek Ibrohim alayhissalom zamonidagidek qilib o'sha Hijrda ham Ka'baga qo'shib qurgan, Hajjoj kelib keyin yana buzib, yana Johiliyat zamonidagidek qilib qaytarib qo'ygan. Natijada hali hanuz o'sha Ka'bani tashqarisida qolib ketgan mana. Aslida Ka'bani poydevori o'shani ustidan bo'lishi kerak. Odamni yarim bo'yi qilib qo'ygan-u, devorcha kichkinagina, Ka'bani oldidagi aylana qilib qo'ygan. Ana shu aslida Ka'bani poydevori. Tavof qilganda shuning uchun ham uni ichidan aylanib o'tilmaydi-da, uni ham qo'shib tavof qilinadi. Ka'bada chunki, ya'ni. Demak, bugungi kunda mana ochib qo'ygan o'shani. Kim agar Ka'bani ichida namoz o'qish sharafiga ega bo'lmoqchi bo'lsa, borib o'sha Hijrni ichida, ya'ni shu devorchaning ichiga kirib namoz o'qisa, o'sha Ka'bani ichiga kirib namoz o'qigan ajriga ega bo'ladi. Lekin endi bu aslida bir maxsus bir ajr va'da qilingan emas. Ka'bani ichida namoz o'qsa falon deb bo'ladi degan. U ajr mutlaq Masjidul Haromga kelgan 100 ming barobar bo'ladi degan. Aynan Ka'bani ichiga emas, ya'ni. Xo'p, mayu xodim minal hadis. Hadisdan olinadigan foydalar. Ka'ba musharrafaga kirish demak mana mustahab. Rasululloh kirganliklari uchun ya'ni. Va unda namoz o'qish ham mana mustahab. Va o'sha burchaklarida duo qilish ham mustahab. Taymiyya rahimahulloh zikr qilganlar, u Ka'baga kirish farz emas, sunnat emas, lekin shunchaki yaxshi bir ish degan mana. Ya'ni ma'lum bir maxsus bir ibodat emas u. Yaxshi Rasululloh qilganliklari uchun yaxshi ya'ni. Xo'p, shuning uchun buni bir sharaf alomati ham deyilmaydi aslida. Bizda masalan haligi ba'zi prezidentlar Ka'bani ichiga kirsa maqtab yurishadi, yo'q, Ka'bani ichiga kirgizgan buni deb. Va Abu Lahablar ham kirgan Ka'bani ichiga mushriklik zamonlarida. Bu hech qanday sharafga dalolat qilmaydi bu, ya'ni Ka'bani ichiga kirishlik, ya'ni. Bo'lib ham bugungi kunda u dunyo podshohlari hammasi o'zi bir tog'da bo'lib turib, ular bir tog'orada hammasi bir-biriga bu narsada yordam berib kirgizayotganligi bunga hech qanday fazilatga dalolat qilmaydi u Ka'bani ichiga kirish, ya'ni. Garchi namoz o'qilsa ham, duo qilinsa ham yurdi. Xo'p. Inna dukhulaha laysa min manasikil hajj. Ka'bani ichiga kirish hajni ibodatlaridan emas bu. Bu shunchaki o'zi zotida bir fazilat. Shuning uchun ham Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hajlarda kirmaganlar unga. Toki odamlar hajda amal ekan deb o'ylab qolmasligi uchun. Hajjatul vado qilganlar-u, o'shanda kirmaganlar. Qachon kirganlar? Fath yilida kirganlar. Bu Hajjatul vadodan avval Makka fath bo'lgan-u, o'shanda kirganlar Ka'bani ichiga. Hozirgi voqea shunda bo'lgan. Mana bu haqiqatdir deyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'shanga bir martagina kirganlar xolos Ka'bani ichiga. Unda ham fathda, hajda emas. Toki odamlar o'ylamasinki, shu hajda amal ekan deb, ya'ni. Ixtiloful ulama, ulamolarning ixtilofi. Jumhur ulamolar Ka'bai musharrafani ichida nafil namoz o'qish joizligiga va Ka'bani hatto ustida nafil namoz o'qish joizligiga mana ittifoq qilishgan. Jumhur buni joiz degan deyarli. Ka'bani ichida ham namoz o'qish joiz, Ka'bani ustida ham namoz o'qish joiz, tomida ya'ni. Illo Ibn Abbosdan ba'zi rivoyatlarda shu qaytarilgandek rivoyatlar kelgan ekan, lekin bu to'g'ri bo'lmaydi. Nega desa, chunki Rasululloh mana o'qiyaptilar namoz. Uni Rasulullohga xos deyishga ham aslida dalil yo'q. Xo'p, demak nafil joiz, mayli. Ixtilof nimada? Ixtilof Ka'bani ichida farz namoz o'qisa joizmi yo'qmi? Shunda ixtilof bor. Ka'bani ichida farz namoz joiz yo'qligida yoki Ka'bani ustida farz namoz joizmi? Xuddi shunday Hijrda farz namoz o'qish joizmi? Hijr aytdi-ku, Ka'badan hisoblanadi. O'sha atrof burchagidagi devorcha, ya'ni.
İmam Ahmed, İmam Malik, ulardan qilingan mashhur rivoyatda namoz sahih emas degan ekan. Farz namozni nazarda tutyapti. Ka'baning ichida, ustida o'qish sahih emas degan yoki o'sha hali hijrda. Ular Allohning mana bu so'zini dalil qilgan. Qayerda bo'lsanglar ham yuzlaringni Ka'ba tomonga buringlar degan so'zlarini, ya'ni namozda. Ka'bani ishitirgan odam Ka'ba tomonga bura olmaydi-ku deyapti-da bular hozir. Uni ichida namoz o'qigan odam yoki sathida namoz o'qigan odam uni jihatiga yuzlanmagan bo'lib qoladi deyishyapti. Xo'p, nafildachi desa, nafilda o'qidilar. Nafil chunki o'zi yengillik berilgan unga deyapti. Xuddiki masalan, eshak ustida, ulov ustida nafil namoz o'qish joiz, garchi qibladan boshqa joyga burilib ketsa ham dedi-ku. Shunga o'xshayapti-da ular. Rasululloh nafil namoz o'qiganliklari chunki o'zi nafil namozda ishi yengil, xosatan qibla sohasida. Unda Ka'baning ichida ham joiz nafil namoz, ustida ham joiz. Va yana Ibn Umardan rivoyat qilingan ekan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 7 ta joyda namoz o'qilishidan qaytargan ekanlar. Birinchisi mazbalada, axlatxonada, musulxonada ya'ni. Xo'p, ikkinchisi majzarada, qassobxonada namoz o'qishdan qaytarganlar. Hamma yoq qonda chunki yurdi. Uchinchisi maqbarada, ya'ni qabristonda namoz o'qishdan qaytarganlar. To'rinchisi qori'atut tariq, yo'lda o'rtasida namoz o'qishdan qaytarganlar, hamma o'tib ketadigan joyda namoz o'qishdan qaytarganlar. Shunga kiradiki, masjidlarning eshigining tagida namoz o'qishadi. Eshigining tagida o'tirib olib namoz o'qiydi-da, hali o'taman degan odam keyin o'tmadi, qo'lini to'sadi. Mumkin emas bu narsa. Eshikdan bir chetroqqa borib, kishi o'ziga bir sutra qilib namoz o'qish kerak. Qori'atut tariq degan ana shunaqa, yo'lda o'rtasiga o'tirib olib namoz o'qish. Qaytarilgan bu narsa. Hop, 5-inchisi hammomda namoz o'qish. Endi tushunarlik, bu hammom odatda najosat o'rni bo'lganligi uchun. 6-inchisi ma'atinil ibil, tuyani qo'rasida namoz o'qish. Buni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, chunki tuya shayton deganlar. Tuyani qo'rasida, ya'ni tuyaxonada namoz o'qish. Qo'yxonada namoz o'qishga ruxsat berganlar, lekin tuyaxonada emas. Nega? Chunki tuya shayton deganlar. Uni shayton degani ma'nosi chunki u shaytonlab qoladi. Yoki shayton undan foydalanadi. Haligi jahildor hayvonda tuya. Ma'lumki, jahildorlik shaytonni eng yaxshi asboblardan biri. Shaytonning qo'lidagi qurol jahl. Odam ham mana jahildor bo'lsa, shayton qo'lidagi qurolga aylanadi. Xuddi shunday tuya ham mana jahildor hayvon. Shuning uchun shayton undan foydalanadi. Agar kishi tuya xonada namoz o'qisa, shayton u tuyadan foydalanib, tuyaning jahlini chiqarib, haligi namoz o'qiyotgan odamga shikast yetkazishi mumkin. Tishlab tashlaydi masalan, tepib yuboradi, tupurib tashlaydi uning ustiga mana. Ana shunaqangi xatarlar bor. Hop, shuning uchun tuya xonada namoz o'qishdan qaytarilgan. Hop, mana 6 ta bo'ldimi? 7-inchisi va fawqa zahri baytillah. Allohning baytining ustida namoz o'qish, ya'ni Ka'baning ustida namoz o'qishdan qaytarilgan degan rivoyat bor ekan. Termiziy rivoyati bu, ya'ni. Hop, mana shuni olib, hozir nima deyapti bular? Imom Ahmad va Imom Malik aytayaptilarki, Ka'baning ustida namoz o'qilmaydi yoki ichida ham deyaptilar mana. Chunki u Ka'baga yuzlanmagan bo'lib qoladi. Hop. Va ikki imom, Abu Hanifa va Shofiy bo'lsa, ila sihhatil farizati fiha va fawqaha. Ka'baning ichida ham va ustida ham farz sahih degan ekan. Hozir gap o'zi farz haqida ketyapti, ya'ni nafl haqida emas. Farzni bo'laveradi deyapti ular. Imom Abu Hanifa va Imom Shofiylar, ya'ni. Xuddi shunday hijrda ichida, hijr hali burchagi Ka'baning devorchasi yuqorida aytganimiz. O'shani ichida ham namoz o'qisa farzni bo'laveradi deyapti ular. Ularning dalillari bunga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Ka'baning ichida namoz o'qiganliklari. Xo'p, nafl o'qidiklar desa, unga javob qo'yatyaptiki, naflda sobit bo'lgan narsa farz haqida ham sobit bo'laveradi. Farqi yo'q, unga dalil kerak deyapti. Mana bitta qoida bu. Yaxshi tushunib olish kerak. Nafl namoz bilan farz namozda aslida ahkomlari bitta, illo istisno qilingan nuqtalargina istisno bo'ladi. Masalan, haligi qiblaga qarab o'qimaslik naflda juzat berildi, farzda esa yo'q. Shunga o'xshagan ba'zi juz'iy masalalar yoki o'tirib namoz o'qish naflda juzat berildi, farzda yo'q. Ammo aslida farzda sobit bo'lgan hukm nafl bilan bir xil bo'ladi, ya'ni. Unga dalil kerak ajratishlik uchun. Bu yerda esa dalil yo'q narsaga. Xo'p, wala usullima istidlaluna bil aya. Agar oyatni biz dalil qilganimizga taslim bo'linsa ham, ya'ni yuqoridagi oyat qayerda bo'lmanglar yuzlaringni Ka'baga qaratdinglar dedi-yu, ular shuni olgandi. Shu oyatdan dalilni biz sahih deb taslim bo'lgan taqdirimizda ham bu farzni sahih emasligiga dalil bo'ladi desak ham
Mana bu nafilda ham sahih emasligiga dalil bo'lishi kerak edi. Shunaqa javob beryapti hozir Abu Hanifa rahimahulloh bilan Imom Shofiy. Ya'ni agar oyatdan biz dalil chiqadi desak, farzda sobit bo'lmagandek, nafilda ham joiz emas bo'lishi kerak edi deyapti. Chunki bir xil keldi oyatda. Qayerda bo'lmanglar, yuzlaringni qaratinglar dedi. Farzdami, nafildami ajratmadi. Ammo Ibn Umar'ning hadisiga nima deb javob qilamiz? Ibn Umar hadislariga agar u hadis ham sahih bo'lsa hali ixtilofligi uzr ham sahih bo'lsa ham bu ham umumiy bo'lib qolish kerak edi farzga ham naflga ham namoz o'qish mumkin emas bo'lish kerak edi Ka'bani ichida yuqorida aytilgandek 7 ta joy sanaldi-yu shularda birortasi nafl bo'lsin farz bo'lsin sahih emas bo'lib qolish kerak edi endi demak shu uchun ham hozir to'g'ri emas bu hadis demoqchida ya'ni chunki nafl namozlar joiz deb bo'lmaydida yuqoridagi 7 ta o'rinda joiz emas nafl ham farz ham valakin da'afahu mukhrijuhu shuning uchun bu hadisni chiqarganlar o'zi zaif degan deyapti Termiziyni o'zi uni zaif degan va Buxoriy aytganki bu hadisda matruk odam bor degan ya'ni hadis tark qilinadigan odam bor hadis sahih emas vasidalu bi hadis shunga o'xshash yana mana bu hadisni dalil qilishgan ju'ilatil ard endi yuqorida bir narsani aytib ketaylik yuqoridagi hadis sahih emas lekin yuqoridagi hadisda kelgan 7 ta nuqtani 7 ta joyni qolganlariga dalil bor sahih dalil masalan mazbalada namoz o'qish mumkin emasligiga maqbarada namoz o'qish mumkin emasligiga qushxonada ya'ni qassobxonada namoz o'qish mumkin emasligiga yo'lni o'rtasida yoki hammom hojatxona bo'lganda avval zamonda ya'ni yoki mana tuyaxonada namoz o'qish mumkin emasligiga o'sha joylarga boshqa dalillar bor ishkal faqat qayerida oxirgi qismida 7-chi qismi ya'ni Ka'bani ustida degan joyi ana shuni quvvatlaydigan dalil yo'q shuning uchun o'sha qismi tashlanadi xolos hadis hammasi emas ana shu uchun aslida zaif deb turib lekin shu Imom Termiziy o'zi rivoyat qilavergan chunki ba'zi faqralariga ya'ni hadis qismlariga shavohidlar bor hadis ba'zi qismlariga dalillar bor hop vastadalu bi hadis endi yuqoridagi Abu Hanifa rahimahulloh bilan Imom Shofiylar dalil qilishyapti joizligiga mana bu hadisni ju'ilatil ardu masjidan va tahura deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam yer yuzi menga masjid va poklovchi qilindi ya'ni hamma joyda namoz o'qib ketaveraman hamma joyda tahorat qilib tahorat qilolmasa tayammum qilib o'rniga namoz o'qib ketaveradi mana bu hadisni umumiyligini hozir xoslaydigan sahih bir dalil kelmayapti demak ya'ni Ka'bani ichida o'qish joiz emas deb xoslaydigan dalil kelmayapti mana shuning uchun ham buni umumiyligicha qoldiriladi demoqchi bular Ka'ba musharrafa eng avlo yerku deyapti ya'ni namoz o'qishga shuning uchun joiz bo'laveradi deyapti mana hop bu ixtilof endi aslida deyarli ko'rinmaydi hozirgi zamonda uni natijasi lekin bu fiqh bilib qo'yilishligi kerak chunki undan mana shu 1000 yillar avval fuqaholar nazariy tarzda shunaqangi bir fikr qilib ijtihod qilgan narsalaridan bugungi kunda zamonaviy katta katta masalalarga dalolat olinyapti fiqh ulamolarga Alloh taolo shu narsani ilhom qilib berib ketganda ya'ni bu narsa demak shu uchun o'rganib qo'yiladi ya'ni bir kun kimgadir kerak bo'lsa o'sha yerda namoz o'qib qo'ygan bo'lsa endi nima bo'ladi namozni hukmi deganda ixtilofli masala ekan xosatan farzda ya'ni nafl sunnatlarda emas ular joiz farzda demak ixtilofli masala hozir Imom Abu Hanifa va Shofiylarni dalillariga qarasak zohirdan joizligi chiqadi ehtiyot yuzasidan o'qimagani yaxshi unda xulosa shuki o'qib qo'ygan odam bo'lsa qaytib o'qi deyishga hojati yo'q chunki bo'lgan ish bo'ldi yuqtafaru fil baqo mala yuqtafaru fil ibtida dedik-ku mayli qilib o'tilgan ish bo'lsa endi shundayligicha qoldiriladi mayli hech narsa qilmaydi Ka'bani ichida farz o'qib qo'ygan bo'lsang ham hop endi bir odam shu Ka'bani ichiga farz o'qimoqchiman desa qo'ygin deyiladi ixtilofli masala shuni qilmagin tashqarida o'qigin sunnat o'qisang mayli nafl o'qisang mayli lekin farzda o'qimagin ixtilofli masala deyiladi ya'ni hop